Təəssüf ki, biz həm insanmız, keçələri deyilik bəzidə bir dərs suhbətlərdən, ya ki bir bemar qorganı, biz həm insanmız köçəgə çıxamız, keç kələdiyən vaxtlarımızda köp yigitlərini boş köçədə oturganını qoramız. Gəbləşi oturadı, ya qahva içi oturadı bir işi babləgəndi, ya oşa tüngi külüblər digən bir balası var, əzlər. Nima uchun siz bu gaplarni masjidda aytyapsiz desangiz, besh ketvormaylik. Namozxonlarimizning ichida bolalari, qizlari shunaqa bo'lganlar ham bor. Bu o'zimni barmog'imni o'zim tishlash degani. Ya'ni siz menga birodarsiz, dindorsiz, lekin buni birovni ustidan kulib, ism aytib aytayotganimiz yo'q. Shunday insonlar bor. O'g'li hamon o'sha harom ishni qiladi, lekin o'zi masjidga kelib namoz o'qiyapti. Ya o'zi masjidga kelib namoz o'qiydi, o'zi ham shu harom ishni qiladigan insonlar bor. Shu uchun bu masjid da'vat maskani. Ana shu ma'noda azizlar, siz u biz aql insonlarimiz va Allohni mahbub bandalarimiz. Mahbub bo'lganimiz uchun bugun biz masjidga keldik. Kim aytdiki, bugun jami masjidiga kelsanglar, bir kilodan go'sht beramiz yo pul beramiz? Hech kim aytgani yo'q. Nega keldik? Allohning roziligi uchun keldik. Shunda ekan siz u biz Allohni mahbub bandalarimiz, farzandlarimizni tungi klublar bo'lsin, tungi yurishlar bo'lsin, ehtiyotini qilaylik. Ey bolam, vaqting bormi? Ke undan ko'ra bitta kitob olib berasan, kitob o'qigin. Hozir kitob o'qish nodir, hozir kitob o'qiyotgan odamni ko'rsangiz, "Voy, men bu odam qaysi planetadan kelgan?" deydi. Internet, o'yin degan balo bizni g'amladi. Misrda o'qiganimizda men o'zim guvoh bo'lgan narsani aytib beray sizlarga. Avtobusga chiqqan odamning 70% ni qo'lda kitob bo'ladi. Erkagiyu ayol. Birida Qur'on, birida fiqh, birovda balog'at, birov dunyoviy ilm bo'lsa, dunyoviy mashhunda hech kim bir-biriga gapirish yo'q. Hatto biz boshqa viloyatlarga ham borganmiz, chegara davlatlargacha borganmiz. Postlarda to'xtatib bizni tekshirganda shu narsani o'zimiz ko'rdik. Shurta deydi ularda, bizda o'sha milisa deymizmi? Ularda shurta deydi, polis mashina ichida o'tiribdi, rulda bittasi, yonida bittasi. Gay deymizmi endi? Bittasi ruldagisi Qur'onni ochib qarab turibdi, ikkinchisi o'qib beryapti. Qorakalar bora, qarab turing, men sizdan yotdan o'qib olay deydi-da, bir parani o'qib beradi, ikkinchisi qarab turadi, xatosi bor yo'qligini. Shurtalar mashinaning ichida bittasi Qur'onga qarab turibdi, ikkinchisi takrorlab aytib berib turibdi. Shu uchun men bu usta yashaganman. Bu usta bilmayman, bir 200 tami, 300 tami mushuk bo'lardi. Bir kun eshikni oldida tursam, bittasi bitta misrlik mushukni haydayapti. Kim aytdi, "Nima bilan qilyapsan sen, bu bizning mushugimiz emas" deydi. "O, avliyo, bir 200-300 ta mushuk bo'lsa" desam, "Men begona mushuk taniyman" deydi. Chunki zehn shu qadar o'tkir. Biz borganimiz 2008-yilda 20 million aholisi qori deb eshitganmiz. 20 million qor. O'tga bor, "Men Qur'on yodlaganman" desa, "Barakalloh" deydi, bo'ldi. Oddiy holat. Shu uchun mayli qori yumurattab bo'lib ketmasin, hech bo'lmasa ertaga u erkak, u yigit oila boqadi. Sal ongini rivojlantirsin. Televizorda berilayotgan savollar, gapirayotgan gaplar 30-35-40 ga kirgan saviyasi past. Ana shu ma'noda mu'min musulmon sifatida siz u biz hech qachon bolalarimizning vaqtini zoya ketishiga rozi bo'lmasligimiz kerak. Qaraysiz, birda ham ko'chada, ikkida ham ko'chada kelib, uchta uxlaydi. Soat 11 da turadi. Na topganida baraka bor, na hayotida baraka bor. O otasini pulini yeb yuraveradi. Ana jinoyat o'shandan kelib chiqadi. Pul yo'q, o'rtoqlar choyxonaga chaqirsa pul yo'q. O'zini joniga qasd qiladi, o'g'irlik qiladi, qattan keladi. Ana shu uchun azizlar, bekorga dinimizda birinchi oyat Iqro bismi robbikallazi xalaq. Robbing nomi ila o'qigin degan oyat bekorga nozil bo'lmagan. Ilm bizni bu dunyodan faqatgina baxtli o'tishimizga sabab bo'ladi.